assalomu alaykum. Hozirgi paytda endi kompyuter asri, gadjetlar ko'p, hamma ota-onalarda, hamma oilada, ya'ni kompyuter, telefon, televizor bor bo'lgan joyda albatta ko'zga qandaydir zo'riqishlar, nagruzkalar bo'ladi va bolalarda bu narsa aks etadi. Mana hozir kelgan bolalarni ko'rsak, nima shikoyat qiladi? Ko'pchiligi shikoyat qilmaydi. Nima bizda qay ishlasa bizda qilmaydi. Ota-onasidan so'rasangiz, ota-onasi shu qandaydir sezyapmiz bolamizni, ko'zini sal siqib qaraydigan bo'ldi, yo yon bosh bilan qaray boshladi, yoki televizorni yoniga borib qarayapti, yoki yonida o'tirgan partadoshidan ko'chira boshlayapti. O'qituvchisi aytdi, negadir bolangiz shu doskani yoniga borib ko'chirib keyin qaytib kelib o'tirayapti. Orqa partaga o'tirsam yaxshi o'zlashtirishi orqada bo'lib qoldi. Yoki o'sha o'rta partalarda ham bolani o'zlashtirishi past bo'ldi. Balki bir ko'z doktoriga ko'rsatasiz deb murojaat qilib keladi. Ya'ni bola o'zidagi birorta muammoni sezmaydi. Shunday ko'rasizki, bir ko'zi yaxshi ko'radi, bir ko'zi xira. Bola uni sezmaydi buni. Ya'ni bir ko'zingizni qarab ko'rmaysiz-ku. U sezadiki, bu shunday hayot shunaqa ekan deb tasavvur qiladi xolos. Yoki ko'zini ko'rasiz, ko'zida bir 20-30% ko'rishi bor. Avval ko'rishi buniki 100% bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Sekin-sekinlik bilan xiralashgan bo'lishi ham mumkin. Va bu yillar o'tgan sari bu bolani o'zini xulq-atvorini yaxshi rivojlanmasligiga va boladagi yaxshi ko'rmasligi bilim saviyasini pasayishiga, boshidagi og'riqlar paydo bo'lishiga va nuqul neuropatologga borib lechini olib oladi, ko'z doktoriga kelmasdan yuraveradi. Shunaqa narsalarga olib keladi. Va bu kelajakda ko'zni ko'ruv nervi yaxshi rivojlanmasligi hisobiga ko'rish analizator to'liq ishlamaydi va ko'z yalqovligi rivojlanib qoladi. Bizda buni amblopiya deyiladi. Ya'ni bu ko'z ko'zoynak taqsa ham yaxshi ko'rmaydi. Mana bugun bitta bemorim bor, xuddi shunaqa. Ko'zlarida +2 ga -4 silindr bir ko'zda, bir ko'zda +3 ga -5.5-6 silindr chiqdi. Buni bola tayinli ko'zoynak taqmagan, ko'zi yalqov. Ikkita ko'zda nistagm bor. Bunaqa bu holatda vaqtida aniqlab, vaqtida ko'zoynak berilsa, to'g'ri ko'zoynak berilsa, bolani ko'rishi hech bo'lmasa 50-60-70%gacha o'zin achkida ko'rishini tiklasa bo'ladi. Va bu kelajakda keyinchalik 18 yoshdan keyin lazerni korreksiya bor bizda. Korreksiya qilib turib, achkisiz ko'radigan qilish mumkin. Bolalardagi ko'rishni xiraligini sezdik. Nima qilamiz? Demak, bunga birinchi o'rinda to'g'ri tashxis qo'yish uchun ko'zni ultrazvuk tekshirishlarini qilamiz, optik kogenit tomografiya o'tkazamiz, ko'zni maksimal uzoq yaqin ko'rishlarini tekshiramiz va kerak bo'lsa uzoqqa, kerak bo'lsa yaqinga ko'zoynak beramiz va bu shu orqali bemorni ko'rishini tiklashimiz. Ba'zida bo'ladi, bemorlar 15, 14, 13 yoshlarda keladi. Avval boshqa joylarda nazoratda bo'lgan, ko'zoynak taqib yurgan. Uzoqqa ko'rishi ko'zoynak taqquncha bo'lgan muddatdagi tekshirishni ko'rsangiz, masalan, 10%-20% tashkil qilgan. Hozir 4%-5% ko'ryapti. Demak, bola noto'g'ri ko'zoynak taqish hisobiga uzoqqa ko'rish xiralashib boryapti. Achkisiz ko'rish. Achkida ko'rish yaxshi turibdi. Masalan, achkida bir 70-80% ko'ryapti, lekin achkisiz ko'rish 4-5% tashkil qilgan. Lekin u ko'z doktorigacha bo'lgan muddatda bir qator, ikki qator, ya'ni 10%-20% achkisiz ko'ra olgan. Nega bunday? Ko'rish xiralashyapti. Minus ko'paygan yo'q. Bunaqa holat asosiy sababi bemorga uzoqqa ko'zoynak yozib berilgan, lekin o'sha uzoqqa yozilgan ko'zoynak bilan ko'p o'qigan. Va ya'ni u bilmaganki, shu ko'zoynakni uzoqqa alohida, o'qishga alohida yoki progressiv ko'zoynak berish kerak edi. O'sha hisobiga achkisiz ko'rishi xiralashib ketib qolgan. Unga siz -5 uzoqqa ko'zoynak bilan o'qitib ko'rsangiz, ko'p qolmaydi, bosh og'rib qoladi va bu o'zlashtirishiga yomonlashadi. Achkisiz yaxshi qolmaydi. Mana bunday qarashga to'g'ri keladi. Shunaqa holatda biz alohida uzoqqa, alohida yaqinga beramiz, bemor xursand bo'lib ketadi. Bir 3 oy yo 6 oydan keyin tekshirganimizda o'zi achkisiz ko'rishini ko'tarilganini ko'ramiz. Buni hech qanaqa lechini kerak emas, bu to'g'ri ko'zoynak tanlash bilan o'sha narsaga erishsa bo'ladi. Bolani ko'zini xiraligini doktorga olib bormasdan ham bilish mumkin. Bu narsani bilish uchun qiyin emas. Uzoqdagi predmet yozuvini o'zingiz o'qiydigan darajasi, masalan, siz o'zingizni 100% ko'rishga egasiz-ku. O'qiydigan predmetingizni o'qitasiz-da, qani bola, mana buni bir ko'z bilan yopib qarang, qani bunda nima ko'ryapsiz? Bunda nima ko'ryapsiz deb turib solishtiringlar. Yoki masalan, televizorda uzoqmi 5-6 metr masofadan yozuvlarni o'qitib ko'rsatsa, qani buni qanday ko'ryapsiz turib. Bolangiz, demak, qiynalib ko'ra boshladimi? Siz ko'rgansan ko'rolmayaptimi? Demak, bu yaxshi emas bu. Bola 6-7 yoshga kirgan bola siz qatori 100% ko'rish qobiliyatiga ega bo'lish kerak. 3 yoshdan boshlab bemorlarga ko'zoynak beramiz. 2.5-3 yoshlardan boshlab ko'zoynak beramiz. Ba'zida bo'ladi, bola ko'zoynak taqish xohlamaydi.
ota onasiga ham ko'zoynak taqtiramiz. O'zi yo otasi, onasi kim bilan tursa, birga ko'zoynak taqadi. Nol ko'zoynak qilib beramiz sog'lom odamga va u ko'zoynak taqib turib bolani ko'rishini rivojlantirishga o'zining hissasini qo'shadi. Eng ko'p bolalarda hozir astigmatizm ko'paygan. Bu shohparda qiyshiqligi deyiladi. Soat, ko'zni soat desak, o'shani oynasi qiyshiqligi. O'sha narsa ko'p. Bu o'sha ko'p buni ko'pchiligi bu tug'ma bo'ladi. Lekin ko'rish 100% bo'ladi. Lekin bular bolalar telefon, televizor, kompyuter, YouTube, kitob o'qish natijasida ko'rishdagi o'sha astigmatizm ko'rishiga ta'sir qila boshlaydi. Ba'zilarni ko'ramiz 40-50 yoshda ko'zda astigmatizmi bor, ko'rish 100% turadi. Bu bolalarda o'sha 6-7 yosh ertadan kechgacha telefon o'ynagan, televizor ko'rgan kuni bilan kompyuter o'ynagan va bu sekin-sekinlik bilan ko'zdagi o'sha astigmatizm ko'rishini xiralashishiga olib borgan. Endi bu bolaga ko'zoynak berishimiz shart. O'shaning uchun hozirgi holatda eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri bu astigmatizm. Bolalarda uchraydigan astigmatizm. Aniqlash yo'li faqatgina ko'zini siqib qarashdan bilish mumkin. Bola ko'zini siqib qara boshlaydi yo mana bunday bo'ri qarash qilib qaray boshlaydi. O'shandan bilib olish mumkin. Internetlarda har xil dorilar, har xil choralar qo'yib, hech qaysi yordam qilmaydi. Bunga faqat ko'zoynak yordam qiladi. Achki ba'zida kontakt linza beramiz, yumshoq, qattiq, o'rta keratologik linzalar beramiz, o'shalar bilan davolanadi. Buni hech qanaqa dori-darmoni yo'q. Buni faqat ko'zdoktor individualni tekshirib, qorachig'ini keng holatida va tor holatida tekshirib, keyin aniqlanadi. Bolandagi astigmatizm yoshi uni farqi yo'q. 3 yoshdan boshlab bilish mumkin. Katta bo'lgan 7 yosh, 8 yoshli bolalarda ham bilish mumkin. Bu yoshga xolis holat emas bu. Bu ko'zga qancha ko'p nagruzka qilgan bo'lsa bo'ladi yoki ota-onada yo otasida yo ona tomonida kimdarlarda bo'lgan bo'lsa ham bolalarda chiqib qoladi. Tug'ma holatdan bo'ladi. Ikki tomonda bo'lsagina bolalarda chiqadi. Ko'pincha bu tug'ma holat hisoblanadi. Lekin ko'rishini hammada astigmatizm bo'lgan bilan ko'rishini xiralashishga olib kelgan bo'lmaydi bu. Ko'rish xiralashishiga olib kelgan astigmatizmlar bor. Ularda haqiqatan ularga ko'zoynak berishimiz shart. Birinchi o'rinda bolani oziq-ovqat ovqatlanishiga e'tibor berishimiz kerak. Ovqatlanish rejimida oqsil yog' yaxshi yetishi uchun bo'lish kerak. Bu bir. Ikkinchidan yorug'likda yaxshi yorug'lik tushadigan joyda yaxshi dars qilishga e'tibor berishimiz kerak. Bu ikki. Agar bolangizda haqiqatan telefon, kompyuterga qiziqish hamma bolada ko'p bo'ladi, iloji boricha bolani o'shanaqa gadjetlardan uzoqqa saqlashga harakat qilishimiz kerak. Iloji boricha. Agarki ko'p u bolani ertaga kelajakda siz uni haqiqatan shu sohaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, ko'zga ko'zoynak, zashitnay o'ynaklar berib, yorug'liklarni yaxshi yetarli qilib berish kerak. Yotib olib ertalabdan kechgacha ko'zga nagruzka qilsa, bu bilingki bu bolada sekin-sekinlik bilan bu ko'rishini xiralashishiga olib keladi va ertaga ko'zoynak taqishini albatta siz xohlamaysiz-ku. O'shanda gap. Tennis o'ynatish kerak bolaga. Raketka sharika olib turib, uzoq, yaqin, uzoq, yaqin ko'z o'ynab turish kerak. O'shanday qilinsa, ko'zdagi akkomodatsiya funksiyasi yaxshi ishlaydi va ko'zdagi go'harni qavariq, botiqlik funksiyalari yaxshi rivojlanadi. Ko'zdagi o'sha astigmatizmlar ko'rishini xiralashiga bormaydi. Biz ba'zi bemorlarimiz bor astigmatizm bilan ko'zoynak taqib-taqib sekinlik bilan 90-100%gacha chiqaraganmiz ko'zoynak achkisiz ko'rishini. Bolalarda shunaqa kattalardan ko'ra farq qiladi bolalarda. Tiklash mumkin bolalarda ko'rishini. Va to'g'ri ko'zoynak berib mashqlar qilib, ota-onalarni kechga olib kelishiga sabablardan biri bu bir ko'zini xiraligi. Ya'ni bir ko'zi xira, bir ko'zi yaxshi. Hamma qatori ko'rib yuraveradi, bolani hech narsaga shikoyati bo'lmaydi, ko'zini siqib qaramaydi. Bir ko'zi xira, bitta ko'zi yaxshi ko'radi va u ikkinchi ko'zi yalqov bo'lib qolgan. Ana bugun bitta bemorni ko'rdim. Bir ko'zida -14 ikkinchi ko'zi 0, ya'ni ikkinchi ko'zi sog'lom. Ko'zi yalqov bo'lib qolgan. Achkisiz ko'rishi 1%, achkida ko'rishi 10%. Bu ko'z yalqov, hech qanaqa ishlasa qilib bo'lmaydi. Uni vaqtida uni olib kelib, bir ko'zini yopib qo'yib ishlatib, ko'ziga o'sha stimulyatsiyalar qilib, elektrolazer stimulyatsiyalar qilib, o'sha ko'zda ishlatganda edi, u bemorda narsa bo'lmasdi. Uni 3 yosh, 4 yosh bo'lgan bolani albatta bir ko'zini yopib turib ko'rish kerak. Agar ko'zida bir ko'zi xira bo'lsa, unga ko'zoynak bering, bemor yaxshi ko'radi. Bolalarni kech olib kelishdan keyingi muammo bolalarda ko'z yalqovligi rivojlanib qolyapti. Ba'zi holatlarda kech kelish ko'zni nogironligiga olib keladi. Bola o'ziga o'zi xizmat qila olmay qoladi. Shunaqa holatlar ham uchrab turadi. Bemorda agar juda ko'p kechki holatlarda doktor yordam qila olmaydigan holatlarda bemorda ko'zi ko'rmay qolishga ham sababchi bo'lishi mumkin.